Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot dispetcherlik xizmatiga kelib tushgan xabarga ko'ra, M39 avtomobil yo'lining 1333-kilometrida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Zudlik bilan voqea joyiga viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i va boshqa aloqador tashkilotlar mas'ul xodimlari chiqishdi. Hodisa tafsiloti o'rganib chiqilganida, tumanning Temir Darvoza mahallasi hududida Sho'rchi tumanida joylashgan Hamro Hojibek MCJ'ga tegishli davlat raqami 75908 TAA bo'lgan DAF rusumli yuk avtomashinasi viloyat hududiga Darband yo'l patrul xizmati maskani orqali kirib kelib, soat taxminan 6:50 daqiqa o'tganida haydovchi Sho'rchi tumani Oqqo'rg'on mahallasida yashovchi fuqaro 1980-yilda tug'ilgan Pirimqulov Davron avtomashina boshqaruvini yo'qotib, yo'lning o'ng tomonidagi beton to'siqqa urilib, yo'l transport hodisasini sodir etganligi hamda haydovchining o'zi voqea joyida vafot etganligi ma'lum bo'ldi. 2021-yil 5-fevral kuni Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Boysun tumanida Temir Darvoza mahallasida, ya'ni o'lim bilan sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan voqea joyiga yetib keldik. Ushbu voqea joyini ko'zdan kechirib, mutasaddi rahbarlar bilan o'rganib chiqqanimizda quyidagilar ma'lum bo'ldi. Yuk transport vositamiz M39 yo'limizdan harakatlanib kelib, boshqaruvni yo'qotish natijasida ushbu o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir bo'ladi. Holat bo'yicha ekspertiza tayinlanib, surishtiruv ishlari amalga oshirilmoqda. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, qonuniy to'xtamga kelinadi. Haqiqatan ham M39 avtomobil yo'lining ushbu qismi xalqaro standart talablariga to'liq javob beradigan holatda kapital ta'mirlanib, kerakli yo'l belgilari bilan jihozlanib, yo'l chiziqlari chizilib, foydalanishga topshirilganiga ko'p vaqt bo'lmadi. Bundan tashqari, yo'l transport hodisasi sodir etilgan hududdan taxminan 400 metr yuqorida haydovchilarning avtomashina boshqaruvida uxlab qolishining oldini olish maqsadida shovqin chiqaruvchi chiziqlar chizilgan. Haydovchilarning hushyorligini oshirish maqsadida sutkaning qorong'u vaqtida miltillovchi mayoqchalar o'rnatilgan. M39-chi avtomobil yo'lini Boysun tumanida hududidan o'tayotgan 1330-kilometrga yo'l hodisasi sodir bo'lgan. Yo'l tekis, yo'l chiziqlari chizilgan, yo'l belgilari va hamma yo'l jihozlarini o'rnatilgan. Avtomashina yukxonasida tashib keltirilayotgan yuk hujjatlari tekshirilganida me'yoridan ortiqcha yuk yo'qligi aniqlandi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidagi yo'l harakati qoida buzarliklari bo'yicha ma'lumotlar bazasidan haydovchi to'g'risida ma'lumot olinganida so'nggi bir yil ichida 4 marotaba yo'l harakati qoidalarini buzganligi, ular ichida qo'pol qoida buzarliklar mavjud emasligi, haydovchilik guvohnomasini 2016-yil 15-oktyabr kuni olganligi, muqaddam yo'l transport hodisasi sodir etmaganligi ma'lum bo'ldi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i rahbarligida M39 avtomobil yo'lida doimiy ravishda harakatlanadigan yuk avtomashinalari haydovchilari hamda mahalliy aholi vakillari bilan sodir etilgan yo'l transport hodisasining muhokamasi bo'lib o'tdi. Muhokama yakunida bu kabi ko'ngilsiz holatlarning oldini olish uchun aloqador tashkilot rahbarlariga tegishli topshiriqlar berib o'tildi. Hurmatli haydovchilar, olis safarga otlandingizmi? Doimo yodingizda tuting. Sizni yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz, ota-onangiz sog'-salomat qaytishingizga ko'z tikishadi. Siz hali ular uchun keraksiz.